2, 3 ketdi. Ye. Sal qoldi, sal qoldi, ha. Qoyil. Ha. Aka. 50 dollar bor akalar, bitta urishda yetib olsalar. Bor inshaalloh. 1 2 3 ketdi. Nima qilamiz? Kim bor? Kim bor? Shuncha odam to'plangan. Aka. Assalomu alaykum. Qattasiz? 2 3 ketdi. Qaranglar. 2 3 ketdi. Ey. Qo'shmabdi dedi hali. Aka. 2 3. Ye. Yo. Shu joyiga bitta layk bosib qo'ymasangiz bo'lmaydi aka. Chunki haqiqatdan ham Litsa Bollywooddan millionkasi sizni aynan moshinangizga значит qilib beradi. 2 3 ketdi. Urilib yutgan joyini ololmay qoldim akalar, lekin yutib yubordilar lekin. Akaga 100 dollar, 100 dollar akam yutib oldi. Keyin to'kilgandan keyin 100 so'm akamga bo'ldi.